Assalomu alaykum. 10-dars. Ildizning ichki tuzilishi. Xo'p. Ildiz tukchalari. Ildiz tukchalari bitta hujayradan iborat bo'lib, uning hujayralari yupqa qobiqlik, sitoplazmaga ega yirik yadroli bo'ladi. Ildiz tukchalari hujayralari yupqa qobiqli, sitoplazmaga ega yirik yadroli. Xo'p, ildiz tukchalari 10 kundan 12 kungacha umr kechiradi. Undan keyin ildiz so'rish qismidan yangi ildiz tukchalari hosil bo'ladi. 10 kundan 12 kungacha yashaydi. Va ildiz tukchalari bitta hujayradan iborat dedik. Ularning uzunligi 2-3 sm bo'ladi. Xo'p, ildiz po'sti. Ildiz po'sti hujayralari ham yupqa qobiqlik, yirik yadrolik, yumaloq shaklda bo'ladi. Yupqa qobiqlik, yumaloq va yirik yadrolik. Xo'p, ildiz po'sti hujayralari orasida bo'shliqchalar bor. U bo'shliqchalarda havo bo'lib, ildizdagi hujayralar o'sha havo orqali nafas oladi. Xo'p, ildizni ko'ndalangga kesib ko'rganimizda, uni o'rtasida qalin devorlik, yirik teshikchalar bo'lib, bu teshikchalar o'tkazuvchi naylar hisoblanadi. Yosh ildizni uzunasiga kesib ko'rganimizda, uni eng uchki qismida hosil qiluvchi to'qimadan iborat bo'linuvchi hujayralar bor. Ular tinimsiz bo'linib turadi. Bu bo'linuvchi zonasi deb ataladi ildizni. Xo'p, bo'linuvchi zonani tashqi tarafdan qin himoya qilib turadi, ildiz qinchasi. Xo'p, hosil qiluvchi, ya'ni bo'linuvchi zonani tepasida o'suvchi zona bor. Bu yerdagi hujayralar faqat o'sadi va ma'lum bir vazifani bajaradi. O'suvchi zona. O'suvchi zonaning tepasida esa so'ruvchi zona bo'lib, undan ildiz tukchalari hosil bo'ladi. Ildiz tukchalari ildiz po'sti hujayralaridan hosil bo'ladi. Xo'p, ildiz mana shu tukchalar orqali tuproqdagi suv va unda erigan mineral tuzlarni so'rib oladi. So'ruvchi qismning tepasida esa o'tkazuvchi qism joylashgan. O'tkazuvchi. Bu o'tkazuvchi qism so'ruvchi zonadan so'rilgan oziq moddalarni tepaga o'tkazadi. Bu o'tkazuvchi zonada o'tkazuvchi to'qimadan iborat hujayralar bor. Bu so'ruvchi zona. Xo'p, ma'lumotlar. Makka jihorining birinchi ma'lumot. Makka jihorining yon ildizlari yon atrofga 2 metrgacha tarqaladi. Makka jo'xorini
ildizida o'sish zonasida 1 millimetr kvadrat joyida 700 ta tukchasi bo'ladi suruvchi. Ikkinchi ma'lumot. Piyoz. Bosh piyozniki yon ildizlari 67-70 santimetr atrofga tarqaladi. Oltmish yetti 70 santimetr. Xo'p, yantoqni ildizi yer qa'riga 30 metrgacha kirib boradi. Xo'p, o'g'itlar. Mineral o'g'itlar 3 xil bo'ladi. Azot, kaliy, fosfor. O'zbekistonda o'g'itlar ishlab chiqariladigan joy ikkita: Chirchiq hamda Navoiy. Navoiy va Chirchiqda ishlab chiqariladi. Xo'p, mineral o'g'itlardan azot. O'simlikni tezroq o'sishiga yordam beradi. Kaliy va fosfor o'simliklarni serhosil bo'lishiga va mevasini tezroq yetilishiga yordam beradi. Xo'p, yana ildizi haqida ma'lumot berilgan o'simliklar bor. Ularga suv qaroqchisi, to'rtta ma'lumot berilgan kitobda. Ular: ildizsiz o'simlik birinchisi, ildizi yo'q, tanasi uzunligi 20-30 santimetr, suvga botib o'sadi. To'rtinchi ma'lumot. To'p guli suv yuzasida ochiladi. Ikkinchi ma'lumot. Sekvoya dendron Kaliforniyada o'sadi. Ildizi 4000-5000 yil yashaydi. 3 eman 2000 yil. Qarag'ay 350-500 yil yashaydi. 10-mavzu berilgan ma'lumot